Assalomu alaykum. Hurmatli Target xalqaro maktablarini istirohat filialini yaxshi o'quvchilari, a'lochi o'quvchilari. Xo'sh, umuman Target o'quvchilar bilan uchrashuv qilish masalasi menga aytilganda men birdan og'zimdan chiqqan gap istirohatdagilar bilan uchrashaylik. Xo'sh, bugun sizlar bilan o'tadigan o'sha ma'lum bir vaqt ichida to'g'ri gapirish mavzusida gaplashamiz va to'g'ri gaplashamiz. To'g'ri gapirish mavzusida to'g'ri gaplashamiz. O'sha o'tgan biznes marafonda bevosita mavzuga o'tdik. O'tgan biznes marafonda xabaringizlar bo'lsa, sizlar maktabingizda birinchi o'rin nimani evaziga bilasizmi? To'g'ri gapirilganligi evaziga. U yerda umumiy mavzular bo'yicha loyihani mana shu yoshda hayotga tatbiq qilsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo ana shu loyihaga investorni jalb qilish masalasi, investor keladimi, kelmaydimi? Bu maktabni qilgan loyihasidan ishonchliroq loyiha bor edi, loyihalar bor edi. Faqat u loyihalarni yetkazib berishni afsus qilib eplolmadi. Umar, ularnikidan sal qiyinroq bo'lgan loyihani shunaqangi chiroyli yetkazib berdiki, bugun men tanlagan sizlarga gapirmoqchi bo'lgan mavzuim ana shu masalada bir qolipga tushardi. U to'g'ri gapira oldi. Xo'sh, to'g'ri gapirish bu nima? To'g'ri gapirish bu haqiqatni gapirish bilan bir xil narsa haqida gap ketmayapti bu yerda. Masalan 2x2 4, ha? 2x2 5 dedim. 2x2 5 dedim. Men nohaqman. Lekin to'g'ri gapirgan bo'lishi mumkin. G'alati eshitildimi? 2x2 5 dedim. Men nohaq gapirdim. Ana misol noto'g'ri, lekin to'g'ri gapirgan bo'lishi mumkin. Gapirish ohangim to'g'ri bo'lishi mumkin. Ishonch bilan gapirgan bo'lishim mumkin. Joyida gapirgan bo'lishim mumkin. Odamiga gapirgan bo'lishim mumkin. Masalan, 2x2 5 deb men bir akademikka emasda, 2x2 5 deb endi sanash o'rganayotgan yo endi karra jadvalni o'rganayotgan farzandimga gapiradigan bo'lsam, ishonishim mumkin. Faqat buni ishonch bilan. Xo'sh, to'g'ri gapirish bugun insoniyat uchun bu qaysi tilda bo'lishidan qat'iy nazar juda ham muhim narsa. Hayotda ko'p duch kelyapmiz. Ko'p uchratayapmiz. Kasbini mutaxassisi o'zini kasbi bo'yicha O'zbekistonda tengsizdir. Lekin unda muomala yo'q. Lekin unda o'sha haligi qo'ng'alik deylik, to'nglik deylik, ha? O'sha bor. Endi yonida biri bor, mutaxassisligi bo'yicha u qadar emas. U reklamasiga u qadar katta pul ham ajratmas. Lekin u unga berilgan ozgina muddat ichida shunaqangi gapiradiki, shunaqangi gaplarni topib gapiradiki, shunaqangi ohangda gapiradiki, u o'sha ko'zlangan maqsadga yetadi. Ko'zlangan maqsadga oboriladi. Misol uchun deylik, nimaga reklamani san'atkorlarga reklama qildiriladi? Bilasan, nimaga insonlar ularga ishonadi? Yana. Chiroyli narsa bo'lish. Ha? Chiroyli narsa bo'lish. Yana. Vot. Qarang, nimaga reklamani san'atkorlar qiladi degan savolga 3 ta javob bo'lsa, bittasi ular to'g'ri gapiradi. Mana hozir shu yerga kirishimdan 1 daqiqa oldin men Instagramda men reklama qilgan bir masala bo'yicha bittasiga tushuncha beryapman.
Falonchi dorini reklama qilgan ekansiz. Men ishonchlimi? Olsam bo'ladimi, foydalansam bo'ladimi degan savol berdi menga. Ha? Hozir bular aytganlaridek, ularga odamlar ishonadi. Bizga ishonadi odamlar. Va men unga tushuncha beryapman. Agar reklamaga yaxshilab, men qilgan reklamaga yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsangiz, u yerda shunday gapirganman. U reklamada shunday gapirganman. Aziz yurtdoshlar, men mutaxassis tavsiyasini aytayapman xolos sizga. Tushunyapsizmi? Men mutaxassis sifatida tavsiya qilmayapman. Yoki bo'lmasa mutaxassis fikrini ham tavsiya qilmayapman. Men shunchaki mutaxassis fikrini aytayapman. Men dunyoda mana shunday mahsulot bor ekanligidan sizlarni boxabar qilyapman. Men bu mahsulotni yoriboradi, zo'r davolaydi demayapman. Tushunyapsizmi? Unaqa gap gapirmayapman. Men dunyoda mana shunday mahsulot borligini eslatyapman sizga. Va oxirida shunday jumlalar ketadiki, mutaxassis bilan maslahatlashing. Shifokor bilan maslahatlashing. Shifokor konsultatsiyasini oling, keyin iste'mol qiling. Men unga shunday tushuntiryapman. Endi qarang, bu yerda to'g'ri reklama. Men o'zimni ehtiyotimni qilyapman. Qanaqa o'zimni ehtiyotimni qilyapmanki, ertaga masalan, konsultatsiya olmadida meni gapimga ishonib, men reklama qilayotganimga ishonib, men garchi u yerda mutaxassis bilan maslahatlashing degan bo'lsam ham, u mutaxassis bilan maslahatlashmasdan yoki bo'lsa o'sha joygacha eshitmasdan iste'mol qildi. Unga nojo'ya ta'sir qildi. Keyin meni yoqimni olishi mumkin. To'xtang akasi, to'xtang. Qo'yaman. Eshiting yaxshilab. Mana qanaqa. Ha? Men u yerda shunaqa yo'nalish beryapmanki, ichma. Bu mana shunday mahsulot borligini men ongli odamga tushuntiryapman. Tushunyapsizmi? Ongli odam bugun o'zini 21. asr 2024 yilda yashayotgan deb his qiladigan odam kimdir nimanidir aytsa, shunda og'ziga hisob yeb ketavermaydi. Hech bo'lmasa unda qaraydi, ha? Mana masalan mahsulot iste'mol qilayotgan paytda issiq sovuqligiga qaraymizmi? Mana hech bo'lmaganda yosh bola ham endi aqlini tanayotgan yosh bola ham bunda ushlagan paytda issiqmi? Qo'yib yuboradi. Og'ziga solayotgan paytda issiqmi? Do qiladi. Sal ong rivojlangandan keyin to'yganini his qilishi, ha? O'sha mahsulotni surok godnisiga qarash boshlanadi. Shunaqami? Keyin uni surok godnisi yozilgan yozilmagan bo'lsa ham bitta hididan biladi uni aynib qolgan yoki aynimaganligini. Endi o'sha normalroq odamga aylangan paytda iste'mol qilinayotgan narsasi dori bo'ladigan bo'lsa, bu menga nojo'ya ta'sir qilmaydimi? Degan narsani miyasiga signal keladi. To'g'rimi? Xo'p. Gapirishni boshlaganimga 5 daqiqadan oshdi. Mana diqqat bilan eshityapsizlar. Hozir o'zi asli men gapirayotgan gap umuman sizlarning sohalaringiz emas. Oxiridagi gapimni bitta bo'lagi sizlarga aloqador bo'lishi mumkin. Nimaga aloqador bo'lsa, sizlar aqlini tanigan barkamol odamsizlar. Sizlar mana shu yoshingizlarda iste'mol qilayotgan narsalarni nojo'ya ta'sir yo'qmi degan bir fikrga kelgan odamsizlar. Ungacha bo'lgan qismi sizlarga aloqasi yo'q. Lekin sizlar diqqat bilan eshityapsizlar. Bu diqqat bilan eshitishingizlarning sababi 50-50. 50% sizlarning odobli ekanligingiz bo'lsa, 50% men to'g'ri gapirayotganligim. Men mavzu qanday bo'lishidan qat'iy nazar to'g'ri gapirayotganligim. Hozir to'g'ri gapirib shu yerda yomon narsani ham, sizlarga zararli bir narsani ham singdirib yuborishim mumkin. Sizlarga zarar olib keladigan narsani ham singdirib yuborishim mumkin. To'g'ri gapirish evaziga, to'g'ri gapirish orqali. Mana gipnozchilar faol bilinar deylik, gipnozchilarga ko'pchilik u qanaqa ekanligidan bexabar, boxabar ko'proq nimaga xabardorsiz faol bilinar, ha? Ta'sirini ko'rsatadi, bilasizlar? Ular intonatsiyani to'g'ri gapiradi.
Ve sizni o'sha og'riqli nuqtangizni biladi, ochiq qolgan joyingizni biladi o'sha yerga. Ataka qiladi deylik. Biznes murabbiylar. Mana masalan, sizlarga hali keldiram, kelmadiram Ibrohim Gulamov. Xudo xolasa ko'rishasizlar u ustoz bilan. Mashhurlardan kim? Biznes murabbiylarda. Ey, masalan, Ibrohim Gulamov deylik. Ya bu Musa Ali Sharaki Sayevni aytamiz mı? Doğru gapirishadi ular. Ular derslerde, osha biznes egalariga ders berayotgan paytlarda juda katta vaqtini, juda ko'p vaqtlarini shogirdlariga to'g'ri gapirishni o'rgatishadi. Endi masalan, buni ko'pchilik nima deydi? Oratorlik deb ataydi. Ko'pchilikni oldiga chiqqanda, katta sahnalarga chiqqanda hayajonlanmasdan gapirish deb ataydi. Masalan, ukamiz bor Najot Nur. Uni darsi ko'p biznes murabbiylar o'sha Najotning shogirdi. Najot to'g'ridan-to'g'ri gapirishni o'rgatadi. Lekin har xil atashadi. Men mutaxassisligim shu bo'lganligi uchun, mutaxassisim aktyorlik bo'lganligi uchun san'at institutida ta'lim olgan, nutq bo'yicha chuqur o'rgangan odam sifatida buni men sizlarga taqdim qilayotgan. Masalan, san'atkorlarga dars bo'lsa, bu sahna nutqi deyiladi. Chunki ular faqat sahnada ishlaydi. Endi sizlarga bu ilmni, bu darsni taqdim qilayotgan paytda men to'g'ri gapirish deb atadim. Endi xo'p, shu paytgacha umuman insoniyatga to'g'ri gapirish nechog'lik muhimligi haqida gapirdik. Sizlarga nechog'lik muhim to'g'ri gapirish. Sizlarga muhimligi shu darajadaki, ertaga men o'ylaymanki, bu hozir o'tirgan yoshlarni orasida 98%lik biznesmen bo'lasizlar. To'g'rimi? 98%lik ertaga emas, mana hozirdan maqsad shu, zo'r biznesmen bo'lish. Zo'r biznesmen bo'lishda men kasbim bo'lganligi uchun aytaman. Hozir misol uchun biznes murabbiyi sizni ya Akmal bekor aytmish mumkin. Men kasbim bo'lganligi uchun o'zim tomonga ko'rpani tortaman. Zo'r biznesmen bo'lish uchun birinchi navbatda to'g'ri gapirish kerak. Hozir masalan biznes murabbiyingiz bu tomonda turibdi, bekor aytibdi, iqtisodiyot zo'r bo'lish kerak. U balki gapirmas, faqat yozar. Yo'q. Faqat yozish bilan zo'r biznesmen bo'lmaydi. Faqat yozish bilan zo'r. Bugun zo'r biznesmenlarga nazar tashlaylik. Dunyodagi zo'r biznesmenlarga nazar tashlaylik. Elon Musk'ni kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ular nafaqat to'g'ri gapiradi, qayerda gapirishini, qanday so'zlarni gapirishini, hamma minglab odamlar ishlaydi. Elon Musk'ni to'g'ri gapirishi uchun minglab odamlar ishlaydi u bilan. Ko'rganmisizlar, ko'rmaganmisizlar, Vecherniy Urgant bor, ko'rsatuv. Rossiya telekanallarida Urgant degan boshlovchi intervyu qiladi. Urgant degan boshlovchi intervyu qiladi. U Jirinovskiy bilan intervyu qilgan. Adashmasam, Putin bilan bo'lgan, bo'lmagan, xullas, dunyoning eng topli odamlar, Jeki Chan bilan bo'lgan, o'sha Gollivud yulduzlar deymizmi, Bollywood yulduzlar deymizmi, gaplashadi hamma bilan. Va birorta intervyusida u yutqizmaydi. Birorta intervyusida yutqizmaydi va ko'rayotgan odam bu geniy deb o'ylaydi. Chunki bugun Jeki Chan bilan gaplashdi kino haqida, ertasi kuni dunyoning katta bitta siyosatchisi keladi. U siyosatda ham pulni gapiradi. Tushunasizmi? Hamma narsani biladi, aqlli deb o'yladi. Yo'q, uni quloqida suflyor bor. Masalan, tayyorgarlik ko'rmaydimi? Masalan, ko'radi. O'zbekistonlik bitta katta biznesmen, mashhur odam bordimi? Unga sahna ortida kamida 20 ta muharrir replika beradi. Luqma tashlaydi. Kamida 20 ta muharrir. Savol beradi. Javob berayotgan paytda ana shu javobiga qarshi unga hujumga o'tadigan gaplarni u yerda 20 ta muharrir buni quloqiga signal beradi. Va u shunaqangi bardak keladiki, Urgantning yutug'i nima? Urgant o'sha 20 tani ichida o'ziga keraklisini oladi. Va u eshitayotganini sezdirmaydi. Eshitayotganini sezdirib, shunaqangi gapiradiki, ko'ribsiz geniy bo'lsa kerak. U o'ylaydi-da, o'sha o'ylayotganini o'ynaydi.
Hay onu cevabını kakarayın. Onu cevabını eşitirken de tutadı özünü. Lekin bir anda muharrirler gapini eşitirdi onu sezdirmeydi. Bu tamamını eşitirken sezdirmeydi. Ve ham onu cevabını eşit yaptı. Ham onu atakı oylayırken de korsetirdi özünü. Gapırıp oldu mu? Birden cevap veriyordu. Doğru cevap veriyordu. Ketidan şuna hangi savol veriyordu ki? Ekran karşısında oturup adam urgun en zoru deydi. Karşı çalıp oturadı. Söyleyip okuşadı. Misallar bile ayta veremem. Yol öyle ki. Doğru yapırışını, ispatlarını da. Şimdi geleceğde biznesmen boladigan odam ve Özbekistan'ın özü bilen, çekilenip komiydigan, dünyaya çıkmakçı bo'lgan siz de target, xalqaro maktablarını okuçuları, bo'lajak biznesmenleri. Bugün sizlerin zimmangizda shunday katta narsa turibdi ki, sizler, majbursiz ingliz tilida to'g'ri gapirishga. Tushunasizmi? Sizler bugün o'zbekcha emas. O'zbekchada to'g'ri gapiradigan bo'lib kelgan bo'lishingiz kerak bo'tgan. Endi bu yerni bitirguncha. Qarang, mana IELTS darajasi bor-a, 9 gacha. U yerda men o'ylashimcha inglizchada to'g'ri intonatsiyani joy-joyiga qo'yib gapirish haqida u gap emas bu yerda. U yerda ma'lum bir nimalarga qarashlar, savollarga javoblar haqida gap ketadi. Va xohlagan bo'lardim, bugun IELTS darajangiz necha bo'lishidan qat'iy nazar inglizchada to'g'ri gapirishni o'rganing. İngiliz tilida to'g'ri gapirishni o'rganing. Va dunyodagi o'sha qo'shtirnoq ichida gapirib gipnoz qila oladigan darajaga chiqish bor-ku. Bugun masalan siz soat ishlab chiqarayotgan bo'lsangiz, o'rtacharoq sifatda. Uni o'zbekistonlik iste'molchiga qo'shtirnoq ichida yedirib yuborishingiz u qadar qiyin emas. Keyingi uchrashuvlarimizda va tor doiralardagi uchrashuvlarimizda to'xtalib o'tamiz. Qanaqa to'xtalib o'tamizki, to'g'ri gapirishni instrumentlariga to'xtalib o'tiladi. Yana qaytaraman, hozir umumiy ko'pchilik bo'lganingizlar uchun umumiy tarzda sizlarga to'g'ri gapirish haqida gapirayapman. Endi suhbatimizni mana shu joyida bugun sizlarga gapirmoqchi bo'lgan men tomonidan mo'ljallab kelgan gaplarni xoyasiga yetdi. Qolgan gaplar sizlarni savolingizga bevosita javob berish orqali bo'lsa maqsadga muvofiq ish bo'ladi. Shunda qanaqadir feedback deymizlar tilinglarda? Ha? Nimaga kirishish? Munozaraga kirishish. Maqsadga muvofiq ish bo'ladi va bir narsani xohlayman, bir narsani istayman va ishonaman bu narsaga. Target maktab o'quvchilari shu Akmal Mirzo kepti deb biz qaysidir kontentlarimizdagi qaysidir xullas navbatchi savollar bermaysizlar deb degan niyatdaman. Chunki ma'lum bir universitetlarga boramiz, savol bor deydi, to'xtamay qo'lini ko'taradi. Keyin rosa muhim savol bo'lsa kerak, hammaga foydali savol bo'lsa kerak, siz turadi, falonchi kinodagi rolingizda qiynalmaganmisiz degan savollar bo'ladi-da. Odam shunaqa ensasini qotiradi. Men o'ylaymanki, sizlar u qadar emassizlar. O'sha qolganlarga ham naftaga degan, sal mushohadaga chorlaydigan, sal ilmga chorlaydigan savollar bo'lsa, savol ham bir emas, mavzu bo'lsa zo'r bo'lardi. Bir mavzu o'rtaga tashlansa yaxshi bo'lardi. Kimda? Marhamat. Hozirda hamma odamlarda to'plangan tunda gapirgan paytda pauzalar bo'ladi, duduqlanib qolish, yoki degan to'xtab chiqib qoladi-da. O'shalarni yo'qotish uchun qanday maslahatlar berasiz? U uchun gapirmoqchi bo'lgan mavzusi bor-ku. Mana masalan kimdadir o'rganish bo'ladi. Kimdadir o'rganish bo'lib qolgan bo'ladi. Hamma narsani bilsam, kimdir buni instrument sifatida foydalanadi. Qarang. Pauzalar bor-ku. Pauzalar odamni mushohadalik ko'rsatadi. Ko'rayotgan odam hozir bu fikrlab gapirardi. Tap-tap-tapda gapirsa, u tekst o'qib beryapti, yo bo'lmasa subtitr o'qilayapti degan xulosaga boriladi-da. Endi tabiiy gapirayotgan odam va bu juda ham ilmli odamlarda bo'ladi.
Çünkü ular o'ylab gapirishadi-da. Ve avtomatik ravishda bir xilga ular chiqib ketadi. Bu ko'p gapirishga to'g'ri kelsa, azbaroy tomoshabinni tinglovchini asabiylashtiradi. Ular gapdan un ko'payib ketadi-da. Hop, bir xilgilar bor, gapni qaytarib gapiradiganlar bor. Kecha Toshkentga keldik, keyin nimaga bordik? Bordik, keyin choy ichdik, g'ulom keldi. Keyin oxirgi so'zini qaytarib, mana bu ham haliga bitta o'sha nimalardan, kamchiliklardan. Endi hozir mana sizlarning yoshingizda shunaqa bo'qolmaslik uchun gapirmoqchi bo'lgan mavzuingizni aniq biling, chuqur biling va gapirmoqchi bo'lgan gapingizni sahnaga chiqishdan oldin ichingizda qaytarib oling. Sizda bilib oling, aniq nuqta belgiligacha. Bitta biznes murabbiyini bitta maslahatiga ko'zim tushib qoldi yaqinda. Aytayaptiki, biznes hamkor bilan uchrashuvga borayotgan paytda falonchi brenddagi soat taqasan deyapti. Falonchi brenddagi pijak kiyasan deyapti. Falonchi brenddagi ko'ylak kiyasan, falonchi brenddagi tufli kiyasan, falonchi brenddagi markadagi mashina haydaysan, falonchi brenddagi atir sepasan, borasan ishing bitadi. Ishoning, agar to'g'ri gapirish bilmasa boru, bir tiyin hammasi. Endi qarang, men brendlar sanadiga to'g'ri, aniga nima kerak, chiroyli bo'lish kerak. Lekin u aytgan o'sha brenddagi narsalarga qancha pul sarflanadi? To'g'ri gapirishni o'rganish uchun qancha pul sarflanadi? Endi u falonchi brenddagi narsalar nari borsa ikkinchi uchrashuvda bo'ldi, u bir tinga chiqadi. Lekin siz o'rgangan to'g'ri gapirish agar chaqlantirsiz umringiz oxirigacha va juda arzon tushadigan narsa. Ishoning, arzimagan narsani yedirib tashsa bo'ladi. Arzimagan narsa bilan. Men nimaga bunaqa deyapmanki, kimdir body shofer. Body shofer degan o'sha miravoy nima bor? Biznes murabbiy bor. O'zbekistonda hali biznes treninglar yo'q paytda, adashmasam bir 15 yillar bo'ldi, 15 balki 20 yil bo'lgandir. 20 yilga yaqin vaqt bo'ldi. O'sha vaqtda body shoferni nimalari kelgan? Treninglar kelgan. O'sha o'zbekchaga tarjima qilingan. O'zbekchaga tarjima qilingan body shoferga men ovoz berganman. Hozir eslayman, body shofer sahnada unaqa odam hayratlantiradigan unaqa katta gaplar gapirmagan. Keyin uni o'sha falonchi brenddagi soat poyati oddiy bitta kostyum shim, bitta ko'ylakda chiqib qo'pol qilib aytganda yorib yuborgan. Bugun mana biz biznes murabbiylarimiz nimalardir qilmoqchi-ku, o'sha ma'lum bir instrumentlardan foydalanmoqchi, qo'shimcha aytganimdek falonchi brenddagi narsalar. U to'g'ri gapirgan. U to'g'ri gapirishni o'zi bilan hammani gipnoz qilgan. Bugun bot kelyapmiz. Sizlarga kelajakda ishingiz rivojlanish uchun arzon va samarali yo'li to'g'ri gapirish shart. Siz hozir men yoqyapti shu gapingizni chiroyli gapir. Lekin hamma 90% o'quvchilar so'z aparatida ishlatadi, so'qinda ishlatadi. Ko'p ishlatadi. Mana qilib yo'qotish uchun maslahat beraman. So'qinib? Xo'p. Xo'p. Endi u mana maqsad har xilda. Meni maqsadim bugun target maktabini istirohat filiali o'quvchilariga bu ma'lum bir maktabdagi dumdum o'quvchilar emas bu o'tirganlar. Ma'lum bir maktabdagi dumdum o'quvchilar emas bu o'quvchilar. Va orangizda katta foiz o'quvchilar moddiy tomonlama normal ta'minlangan oilani boralar. Ha, dumdum emasman. Men sizlarga gapiradigan gapni o'ylab kelganman. Va hozir ham o'ylab gapirayapman. Nimaga? Chunki sizlarning oilalaringizda unaqanga mayda juda gaplar gaplashilmaydi-da. Chunki bu pulni to'lab o'qitayotgan ota-ona bor-ku. O'zi jo olim bo'lmasa ham, aqli kirgan, hech bo'lmaganda aqli kirgan, bugun aqli kirdi u ota-onani. O'qitmasam bo'lmas ekan degan narsa keldi-da. Misol uchun bozorda yurar u ota-ona, qiynalib bo'lmasin topib, mamtga pul berib sizlarni o'qityapti-da. Demak, normal fikrlaydigan bolalar yig'ilgan. Endi siz aytmoqchi bo'lgan uslubda gapiradiganlar o'ziga o'xshaganlarni diqqat tortmoqchi xolos. Masalan, unaqa parazit so'zlarni ishlatadigan, so'kinib gapiradigan, sizlarni diqqatingizni torta olmaydi. Sizlarga qiziq emas u.
Ben şuna koyulayım. Bunda karı enseyle kotadı. Bugün yine şuna payda buldu, ikide yapırdı da İngilizce koşup yapırış. Ha? Ne mi bilesin ama? Prost alıp da gerçilik. Aks kıldıyla mı? Ne mi diyenim mi? Prost alıp da gerçilik. Ve seneki hunu geçtirsin. Şuna kadar öz çakılıya sıva geldi. Bari hunu geçtirsin. İndinge kuda kalası 21 oktyabr O'zbek tiliga davlat tili maqom berilgan kun. Ertaga biz kechqurun mana shu bo'yicha bitta kontent qo'yamiz. Agar menga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'linglar Instagramda Akmal Mirzo official va mana shu boshlandi qarang. Boshqasini ko'rmasanglar ham bor, ertaga kechqurun qo'yadigan postimizni ko'ringlar, albatta ko'ringlar. Ertaga kechqurun qo'yadigan postimizni albatta ko'ringlar. Mana hozirgi mavzu yuzasidan o'sha yerda gap ketgan. Hozirgi mavzu yuzasidan ertaga o'sha kontentda gap ketadi. Xo'sh. Bundan maqsad har xil. O'sha ma'lum bir so'zlarni qo'shib gapirish, ha? Undan maqsad har xil. Masalan, bitta bola inglizchada sal xabardor bitta bola otasini bir o'rtog'ini uyiga bordi, uni o'g'li hal 9 bor, palonchi Westminster'da o'qiydi, unaq qiladi, bunaq qiladi, ha? Zamonaviy deb tasavvur qildi u bolani. Boradi bu avtomatik ravishda o'zicha bir narsani gapirmoqchi bo'ladi da, X-Fighting, Fighting, Fighting qilib qoladi. Anundan nima kelmasdi-da? Undan past kelmaslik. Otasini uyaltirib qo'ymaslik. Lappashang, ko'rdingmi mana buni? Qanaqa fikrlayapti, qanaqa gapiryapti degan er uyga borgandan keyin gap eshitmaslik uchun. Endi agar siz har joyida her joyda agar to'g'ri gapirsangiz, ana o'sha otangizni falonchi ilmlarga ega bo'lgan o'rtog'ini o'g'li bilan uchrashuvga to'g'ri keldi. U yerda tushunib-tushunmas inglizcha gapirishmas. O'zbek tilida to'g'ri gapiring. O'zbek tilida to'g'ri gapiring. Ma'muncha bo'lgan obro'yingizni ma'muncha qilasiz. Lekin tushunib-tushunmasdan inglizcha gapirib qon tushirib qo'yadigan bo'lsangiz, yo'qol bo'lgan obro'ni ham yo'qotasiz-da. Yo'q bilim plus obro'y ham yo'q qoladi. Marhamat, kimga qo'l ko'taradi? Gapingiz boshidan yomon narsani ham chiroyli qilib o'tkazib olish mumkin edi, shu ta'kidlarlar. Ushbu birorta ekzamni ko'rsangiz, qanday? Tushunmadim. Gapingiz boshida yomon narsani yemagan sonlarni ham o'tkazib olish mumkin yo'q, o'zbegani ham degan. Ushbunga qandaydir ekzamni ko'rsangiz. Xo'p. Dunyoni birinchi raqamli terroristi kim edi? Birinchi raqamli terrorist kim edi? Usama bin Laden. Ha? Dunyoni birinchi raqamli terrorist Usama bin Laden. Qanaqa gapirgan deb o'ylaysizlar? Ha? Yo, qanaqa uslubda gapirgan deb o'ylaysizlar? Ha? Albatta chiroyli gapirgan. U dunyodagi top nechtadan eng chiroyli gapiradigan odamlardan bittasi bo'lgan. Top chiroyli gapiradigan odamlar bittasi bo'lgan. Aytaylik, top 100 100 ta chiroyli gapir. Qarang, top 100 ta arab tilida yoki top 100 ta ingliz tilida chiroyli gapiradigan odamlar bittasi bo'lgan. Olim bo'lgan u. Lekin tashviqoti nima bo'ldi? Yetar misol. Yana keltirayman. Masalan, yana uzr. Yana masalan, internet orqali qarang, bu yerda nafaqat chiroyli gapirish, balki chiroyli yozish ham ekanda. Chiroyli yondashuv ham muhim ekanda. Internetda xo'p, aytaylik, bugun tabletga o'tirib qolayotgan bolalar. Tabletga o'tirib qolayotgan bolalar, ha? Giyohvandlik haqida gap ketyapti. Uni tabletga o'tkazayotgan odam "Ichmasang o'ldirib yuboraman" demagan. U unaqa demagan. U otasidan zo'r muomala qilgan unga. Onasidan zo'r muomala qilgan. Ukajonim, uchan bir maza qilamizmi degan. Balki nimalardan foydalangandir. Shu o'rinda, shu o'rinda. Bu reklama emas, bu qaytarish sizlardan. E'tiborliroq bo'linglar, hushyor bo'linglar degan maqsad. Ko'chada shar sotadiganlar bor-ku. Kimdir bilar, kimdir bilmas. Ko'chada shar sotadiganlar bor, ich gazli, uli, buli. Eshitishimizga qaraganda ko'pchiligi qo'shtirlar ichida shar sotadigan ekanda, ular
aksarisi tabletkachi bo'lar ekan. Men o'ylaymanki, "Oh, yaxshi informatsiya bo'ldi" deb yozmayapsiz. Ishingiz bo'lmasin, unaqalar bilan. Hozir shunchaki hushyor bo'ling degan maqsadda aytmoqchiman. Masalan, chiroyli muomalalar bo'lib qolish mumkin, boshqa bo'lish mumkin, ha? Yetar. Hali yomon narsani qanday targ'ib qilish mumkin? Masalan, reklamalar, ha? Reklama qilinayotgan narsani hammasi ham yaxshi narsa emas. Oldin Marlboro degan sigaretning reklamasi bo'lardi. Marlboro degan sigaret reklamasi bo'lardi. Endi hozir sigaretlar reklama qilinmayapti. Bitta odamki shunaqa chakardi. I chak bo'lgandan keyin shunaqa o'zini shunaqang tutardi va shunaqang gapirardi. Dunyo tashvishlaridan ozod bo'ldim degan. Avtomatik ravishda chakkan odamlar. O'sha reklamani ko'rib chakkan. Tushunasizmi? Bu yomon narsa. Endi bitta yaxshi narsaga misol keltiraylik. Rahmatli ustozimiz O'zbekiston xalq artisti Hoji Akbar Nurmatov bitta reklama o'qiganlar. Mana reklama rolik tayyorlayotgan paytda juda ko'pchilik duch keladigan muammolar va bilmaydi. Bilimsiz shu masalalar bo'yicha. Masalan, ko'proq vaqt kerak deb o'ylaydi. Reklama roligi uchun ko'proq vaqt kerak, kerakli so'zlar ishlatishimiz kerak. Masalan, ko'p maqtash kerak. Yo'q, yo'q. Hydralife reklamasi bor, eslaysizmi? Zarina Nizomiddinova paydo bo'ladi, qaldirg'ochimda uchadi, tog'damda uchayotgan suv. Juda eski kadr, lekin hali ham ketadi. U yerda kadr, Zarina Nizomiddinova, qaldirg'och, hammasi bir shunchaki biz ko'rib turadigan narsa qoladi. U yerda bizga yedirayotgan narsa ana ovoz. Quloq orqali shunaqa yedirgan, qarang. Hydralife. Bu chang'og'ingiz qonib qoladi-da. Ana ovozda va intonatsiya shunaqangi joyga tushganki, ana suvga shunaqangi tushganki, Hydralife. U radioda ham shu ketgan. Hydralife. Nu o'zida shunchaki gipnoz bo'lasiz va chiqqandan keyin antga siz misol uchun aytaylik, Mandela bormoqchi bo'lgan o'sha reklamani eshitib chiqsiz, Hydralife deysiz. Marketing bu. Davom etamiz. Hamma ham chiroyli gapirish mumkin, masalan 5 yoshli bola ham raketa uchun shartli gapirish mumkin, lekin odamlarga ta'sir o'tkazadigan darajada gapirish hammaga ham qo'lga kelmaydi. Masalan, prezentatsiya davomida ko'pchilik hazillar qo'shadi, odamlar e'tiborini tortish uchun. Sizda qanaqa usullar bor, misol uchun? Hozir gapiryapsiz, boshdan beri hammamizga mos keladigan mavzularda gapiryapsiz. Bundan olgani qanaqa yo'llarni aytasiz odamlar e'tiborini tortish uchun? Yo'q, qarang mana. Chiroyli gapirish, chiroyli gapirish. Bu to'g'ri gapirish bu azizlar, men hammangizni sevaman. Qarang, sizlarni quvonchli ko'zlaringizga qarab turib, men o'zimni shunday deb bunaqa emas. Jo'sa bunaqa emas. To'g'ri gapirish, to'g'ri gapirish. Qarang, zamon va makon talab qiladi. To'g'ri gapirish zamon va makon talab qiladi. O'ta qattiq bir o'ta ketgan bir katta jinoyatga qo'l urgan jinoyatchi odam o'ldirgan. Uni oldiga borib olib, bilasizmi, mas? Unaqa mas, u bundaqa bir tinga olmaydi. Odam o'ldirgan. Shunaqangi jo'sqib turish kerakki, kimsan sen? Ha? Zo'rmisan sen? Ha, misol uchun. Tepa u ustiga chiqmasangiz, undan ustun kelmasangiz, u bunday odam o'ldirgan odam, endi hech kim ko'rmanglar, hech kim unaqangi vaziyatga duch kelmasin. Uni ko'zi bor-u, shunaqangi o'lik bo'ladi, u bir tiyin unga. Unga dunyo bir tiyin. Unga dunyo bir tiyin shunaqaki, odam o'ldirdi. Hozir yo 20 yil ketadi, yo bir umr ketadi, aniq, u biladi u. Bo'ldi, o'ldi u-a. Onangni o'ynaysan. Agar bolasi bo'lsa, 2 yoshli bolangni o'ylamaysan. Mol, ha? Unga yo uni ustun keladi, yo o'zining darajasida gap bo'lish kerak-da. Tushunasizmi? Endi men boya so'zimning o'rtasida gapirdim. Men kelayotgan paytda sizlarga gapiradigan gaplar va sizlarga gapiriladigan uslub haqida o'ylab keldim men. Hatto sizlarning yoshingizlardan bir muncha balandroq darajada. Chunki o'sha biznes marafonida ko'rganim
Maktab o'quvchilari bunaqa fikrlar deb o'ylamaganman. Yo'q-ki, shunaqa katta biznes, qaysidir bitta maktab 40 140 million dollarlik biznes haqida gap ketdi. 140 million dollar, ha? Zominda nima och, kurort zona och haqida. Xullas, bu yerda instrument shunda iboratki, ukam. Kim bilan gaplashyapsiz? Qanaqa mavzuda gaplashyapsiz? Qachon gaplashyapsiz? Muhim, qachon gaplashayotgani muhim. Qayerdaligi. Masalan, o'rtog'ingiz bilan İstanbul'da karabilda suv o'rtasida men darsga gaplashayotganda gaplashmaysiz-da. U avtomatik ravishda o'zgaradi hamma. Hamma yo'q. İkita odamga gapirilayotgan gap, 10 ta odamga gapirilayotgan gap, bu yerda 100 ta odamga gapirilayotgan gap, xalqlar do'stligi san'at saroyi sahnasida gapiriladigan gap. Ha? Bilasizmi, sahnadan chiqqan odam yani pastda o'tirgan odam, zaldan chiqqan odam sahnaga chiqdi, xalqlar do'stligi san'at saroyida. U ashurachi bo'lsin, boshlovchi bo'lsin, ammo gap xuniga eshitiladi. Bilasizmi? Xuniga eshitiladi. To'g'ri gapiradi, men xuniga eshitiladi. Anaqa xato qilmayapti. Nimaga? U 4200 ta odamga gapirmaydi. A boshlovchi 4200 ta odamga gapirayotgan. O'rtoqlar, mana hozir falonchi ukamiz chiqqanlarda sizga bitta she'r aytib beradilar. U 4200 ta odamga gapirdi. Lekin bu chiqadi-da faqat menga yetadi bu she'r. Tushundingizmi? Faqat menga yetadi. 4200 ta odamga aytmaydi. O'shaning uchun yo yemaydi. Ya yesa ham bor-ku, shunaqa xoniga eshitiladi. Baba anu Akmal zo'r gapiradi deb turaverasiz. Yo'q, u anu zo'r gapirdi, zo'r she'r o'qidi. Faqat 4200 odamga o'qib bermadi xolos. Bizlar ikkinchi savol, bu sahnaga chiqqanda o'zimni olim bo'lardi. Oyog'im sal qatirardi. Hayajondan keyin u gapimga ta'sir qilib tushdi. Ikkinchi ko'pchilik aytishdi, u yerdan bu yerga yursang, sal anu nima deydi, tutilishing kamayadi, gapirishing ham o'ziga keladi. Ya'ni hayajoning kamayadi deyishadi. Hop, tushunarli. O'zi bu alohida dars bu. Hozir aytganlar alohida dars. Men bu dars nima ekanligini hozir tushuntirish uchun ancha vaqt ketadi. Shunchaki bu psixologik holat. Bu aksar odamda bo'ladi. Bu odamdagi o'sha qon aylanish nimasi bilan bog'liq. Najot bitta darsida aytgan, o'sha sahnaga chiqishdan oldin nimani artikulyatsiya ustida ishlash bilan bir qatorda odam o'zini ruhiy holat bilan ishlash kerak. O'zingni bos. Ismingiz nima? Nurbek. Nurbek, o'zingni bos, o'zingni bos. Hammasi joyida. O'tirgan 100 ta odam hammasi senga o'xshagan odamlar. Hech kimni ko'zi 4 ta, yopmasa oyog'i 8 ta emas. Hammasi senga o'xshagan odamlar. Sen targ'ib o'qigansan. Sen falonchi domlalarning Behzod Jalilovdan zo'r darslar olgansan. O'zingni qo'lga ol, o'zingni qo'l ol. Balki eng zo'ri sandirsan. O'tirganlar orasida eng zo'ri balki sandir deb chiqing. Ishonib oling o'zingizga. Ruhiy holat, endi avtomatik biologik holatga ta'siri bor-ku, bir-birimdan chambarchasi bog'liq. Endi o'sha nima bilan shifokor bilan, psixolog bilan maslahatlashadigan joylari bor. Shuning uchun o'sha qon aylanishini normallashtirish, ruhiy holatni normallashtirish. Ruhiy holat yaxshi bo'lish kerak, sahnaga chiqayotgan odamda ruhiy holat yaxshi bo'lish kerak. Baribir bu hamma odamda bo'ladi. Hayajonni ham bor-u, miqdori, ma'lum bir miqdorini nimasi bor, foydasi bor. Mutlaq hayajonlanmaslik bor-u. Odam o'ziga o'zi ishonchi shunaqa oshiradiki, qachon qovunlar tushadi, aytingmi? Ya o'ziga ishonib varsa qovunlar tushadi. Chunki bo'lgan. Hayotim uchun, faoliyatim uchun ko'p bo'lgan. Harizma menimcha tug'ma yo bu. Tug'ma menimcha. Va ko'p o'qish. Harizma rivojlanishi sal ko'p o'qish bu, ko'p o'qish natijasida. Yoki hayotiy kuzatuvlar. Mana odamda odamlar o'zgarib qoladi-ku. Odamlar o'zgarib qoladi. Ma'lum bir narsalar bor, umrbod qoladi. Ma'lum bir narsalar bor, umrbod qoladi. Masalan, men tomoq qirishim dadamlarga o'xshaydi. Men ma'lum bir payt sezib qolganman. Deyishim, dadamlar xuddi shuni tomoq qirib ko'chadan kelayotgan paytda, ha? Men sezganman, bir xil tomoq qiramiz. Bir xil tomoq. Bu tug'ma bu. Xudo bergan, ha? Bu
o'tgan, otadan o'tgan. Endi shunaqangi holatlar ko'p badiiy asar o'qigan odam, ko'p badiiy asar, ko'p o'qiydigan odam, ko'p o'qiydigan odam hech qachon baqirib gapirmaydi. Men u yomon xarizmasida, u qayerga borishdan qat'iy nazar juda ham bir salmoqlanib so'zlar terib shunaqangi qimmat gaplardan, qimmat so'zlardan foydalanadi. U navbatchi har kuni hamma ishlatadigan so'zlardan foydalanmaydi. Va ovozi qo'yiqlashib ketadi. Ovoz qo'yiqlashib ketish va ana shaldir-shuldir ovoz bo'ladi-da. Ovoz xunuk chiroyli degan narsa yo'q. Ovozi nimalar xarakterlari bor. Lekin xunuk chiroyli ovoz bo'lmaydi. Shu o'rinda aytib ketay. Hech qachon ovozni xunuk chiroylisi bo'lmaydi. Buni dunyoni manaman degan nutq bo'yicha mutaxassislar kelsa, men bu gapni isbotlab beraman. Xunuk chiroyli ovoz bo'lmaydi. Xunuk chiroyli ovoz bo'lmaydi. Xunuk chiroyli nutq bo'lishi mumkin. Xunuk chiroyli fikr bo'lishi mumkin. Xunuk chiroyli fikr bo'lishi mumkin. Xunuk chiroyli so'zlar bo'lishi mumkin, lekin mana bu ovoz bu mana. Hammaga berilgan. Qarang, baquvvat yoki quvvatsiz ovoz bo'lishi mumkin. Baquvvat yoki yo'g'on yoki ingichka ovoz bo'lishi mumkin. Tushunasizmi? Yo'g'on yoki ingichka ovoz bo'lishi mumkin. Agar ingichka ovozni xunuk desak, agar ingichka ovozni xunuk desak, demak xunuk eshitib bo'lmaydi-a? Xunuk bo'lsa, demak eshitib bo'lmaydi. Agar u rostdan xunuk bo'lsa, Xayrulla Hamidov hech kim eshita olmas edi. Chunki ingichka ovozlar. Xayrulla Hamidov hech kim eshitmas, ingichka. Lekin o'sha ovozi qanaqa fikrlarni gapiryapti bu odam? Avtomatikki xunuk va chiroyli degan narsa nolga chiqib ketdi. Bu yerda fikrni go'zalligi. Lekin qarang, to'g'ri gapira olish va fikr go'zal bo'lsa, qaddi-qomatdan bir chetga chiqib ketadi. Xayrulla Hamidov Ulug'bek Qodirovga o'xshamaydi. Bilasizlar, unaqa dotira degan kachok emaslar. Lekin fikr shunaqangi go'zalki, shunaqangi to'g'ri gapiradilarki, hamma narsa ana qolgan yordamchi kraskalar nolga chiqadi. Endi shunaqangi ovozlar bor. Shunaqangi ovozlar bor. Eshakni ovozi bilan ho'kizni ovozini bitta qilsa shunaqa ovoz hosil bo'ladi. Eshakni ovozi bilan ho'kizni ovozini hosil qilsangiz bitta ovoz. Qarang, yo'g'onlik ham chiroyli emas ekanda, ho'kizni ovozidan yo'g'oni bo'lmasa kerak, deydi-ku. Fil ovozidan yo'g'oni bo'lmasa kerak. Lekin mamun dokiradi bulbul. Qaniki kichkina-ku. Ham eshitamiz uni. Chiroyli xunuk yo'q. To'g'ri noto'g'ri bor, chiroyli xunuk yo'q. Qarang, o'sha nima desa bo'ladi? Pastalin deydi-ku. To'g'ri yo'lga qo'yilgan ovoz bor, noto'g'ri yo'lga qo'yilgan ovoz bor va noto'g'ri talaffuz qilish degan narsa bor. Noto'g'ri tanasini ayta olmaslik, r'ni ayta olmaslik, u ovoz xunuk unda emas u. Ovoz xunuklik emas u. U r'ni aytdi, u ovoz o'zgarmadi, r'ni aytishni boshladi. Chiroyli bo'lib qoldimi? R'ni ayta olmayotganda ovoz xunukmidi? Yo'q, nutq chatoq edi. Shuning uchun bu shunday nomlanishi noto'g'ri-da. Ovoz xunuk, chiroyli yo'q unaqa gap. Davom etamiz. Yo'q, savolda davom etamiz. Keyin mana shu o'rinda bitta gap, ko'pchilikda bo'ladi, siz o'zingizdan bo'lsa kerak, o'zini ovozi o'ziga yoqmaslik. Bo'ladimi? Qarang. Meni bitta o'rtog'im bor. U bola bastakor. Qarang, u bola bastakor. O'zbekistondagi manavandagi odamlarga ashula yozadi. Tushunasizmi? Ashula yozadi. Va ovoz yozish studiyasiga har kuni boradi. Har kuni kimdir ovozni yozadi.
Siz har kuni kim buni kimdir ovozni yozadi. Endi shunaqa payt bo'ldiki bitta o'rtog'imiz uylanadigan bo'ldi. Bitta o'rtog'imiz uylanadigan bo'ldi-da o'shani to'yda men boshlovchiman. O'rtoqlarimizga tabrik uchun so'z navbat berdik. Tabrik uchun tabrik chiqayotgan yigitlar orasida o'sha kompozitor ham bor edi. Endi u bola o'sha paytda 25 yoshlarga to'lgan payt edi. Faras qilinglar, 25 yoshga to'lgan bola bo'lsa, 15 yoshidan ovoz olishni boshlagan kompozitorlik qilib 10 yillik tajribaga ega bo'lgan odam. Mingdan ziyod odamlar ovozini yozgan. Lekin birinchi marta sahnaga chiqishi ekanda, birinchi marta mikrofonda gapirishi ekan uni. Bo'lmagan o'rin. Faras qilsa har kuni ovoz yozadi, lekin o'zining ovozini hech qachon mikrofonda eshitmagan. Ana bola mikrofonni oldi-da, mendan mikrofonni olayotgan payt terlab ketdi ana bola. Endi shunaqangi og'zi qurib ketdi. Oldida mikrofonni olayotgan payt qo'li terlab ketdi. Chunki undan keyin mikrofonni olayotgan paytda mikrofon qo'lida. Sovuq ter chiqib ketdi ana bola. Aslan, voy bilmay meni ovozimi deb o'rdi-da. Asal gapirdi, eshitdi o'zini. Voy bilmay meni ovozimi deb o'rdi. Endi mana hozir men o'sha ko'rganimni sal o'xshatib bermoqchi, shuni ko'rsatib bermoqchi, lekin u bolani o'sha holatini ko'rsanglar edi. Yomon bo'lgan u. Assal deganda o'zini eshitdi. Voy, bilmay, mana ovozimmi deb o'rdi. Hozir men ko'zimni u qanaqa xunik deganda gapirdi. Shunaqa xunik bo'ladimi deganda gapirdi. Endi bu tabiiy hol. Hammaning ovozi eshitiladi, shunaqa eshitiladi. Bu ko'nikish bir marta, ikki marta, uch marta faraz qilinglar. Ovozingizni kimdir maqtadi? Ovozingizni kimdir maqtadi? Sen zo'r o'qiysan she'rlarni dedi. Siz sekin eshitasiz, zo'r ekan. U ovozingiz emas, she'rni to'g'ri o'qiyapsiz. Assalomu alaykum. Xo'sh, qarang. Sahnada rol o'ynash bilan chiroyli nutq so'zlash, chiroyli nutq so'zlash. Bu to'g'ri gapirish. Qarang, to'g'ri gapirish o'zi chiroyli-da. Mana to'g'ri gapirsangiz chiroyli bo'ladi. To'g'ri gapirsangiz hamma uchun chiroyli bo'ladi. Misol uchun siz noto'g'ri gapiryapsiz-da, lekin ano o'tiravering. Assalomu alaykum. Bugun ob-havo ma'lumotlari bu soha egasi bo'lmagan odam uchun chiroyli. Oh, hozir gapirar ekan. Lekin bizga o'xshagan odam uchun bunda ko'ngillang to'g'radi-da. Assalomu alaykum. Deysiz, jin nima bu? Deysiz. Endi chiroyli gapirish, chiroyli nutq so'zlash, chiroyli nutq so'zlash bu shunchaki to'g'ri gapirish. Endi bu sahnada bo'lsin, ekranda bo'lsin, gaplashib turganda bo'lsin, endi sahnada rol o'ynash. Siz o'ynayotgan personaj qandayligiga bog'liq. Siz balki duduq rolni o'ynayotgandirsiz. Tushunasizmi? Siz balki duduq rolni o'ynayotgandirsiz. Terrorist rolini o'ynayotgandirsiz. Albatta. Endi qarang. U yerda. Duduq rolni o'ynayotgan odam to'g'ri gapirish uchun duduqlanish kerak u. Tushunasizmi? Uni mana qarang, chiroyli gapirish bilan to'g'ri gapirishning farqi ham shunda-da. Mana siz savolni zo'rini berdingiz. Chiroyli gapirish faqat diktorlarga xos. Lekin ular bir o'zagi to'g'ri gapiradi ular. Chiroyli gapirish diktorlarga xos. Endi diktorni ko'ramiz-a, qanaqa gapiradi. U siz faqat chiroyli gapiraman desiz, uyga bordingizda, adajon, men hozir maktabga ketyapman demaysiz-ku. Siz to'g'ri gapirasiz. Ada, men hozir maktabga boraman. U to'g'ri gapirish. Tushunasiz-a? Endi
bu yerda rol o'ynayotgan odam duduq o'ynayaptimi? U duduqlanishi uni to'g'ri gapirishi. U duduqlanmadimi, noto'g'ri gapiryapti. U chiroyli gapiraman dedi-da, duduqlanmadi. Yo, unga berilgan vazifa, u spektakldagi uni missiyasi duduqlanish edi. Duduqlanmadimi? Duduqlanmasa chiroyli gapiryapti. U noto'g'ri gapiryapti. U to'g'ri gapirish uchun duduqlanish shart. Yana yo'q. Endi. Xo'p. Xo'p. O'quvchi o'laroq sizlarga murojaat qiladigan bo'lsam, sizlarni o'quvchi deb murojaat qiladigan bo'lsam, to'g'ri gapirishni, fikrni yedirishni yaxshi uslubi bor-da. Yaxshi uslubi bor. Mavzuyimiz to'g'ri gapirish haqida ekan. Masalan, ustoz kirdida o'tgan safargi uyga vazifasi haqida so'radi. O'tgan safargi uyga vazifa haqida savol berdi. Sizlarni shu savolga javob berishingiz kerak. Javob berishingiz kerakda kimdir turdida o'sha mavzu yuzasidan 5 minut gapirdi. Unga 4 qo'yildi. Kechroq bittasi turdida 30 sekund gapirdi. Unga 5 qo'yildi. Unga 5 qo'yildi-da sizda savol tug'iladi. Men 5 daqiqa gapirdim-u? Ha? 5 daqiqasi faqat olib qochgan xolos-da. 1 daqiqa to'g'ri javob bergan, lekin o'sha 1 daqiqa berilgan to'g'ri javob 4 daqiqa olib qochib yuborgan. Lekin bittasi turyapti, bitta o'quvchi turyapti-da. 30 sekund ichida shunaqa gaplar gapirayapti. Va keyin qarang, isrof, so'zni isrof qilish degan narsa bor. So'zni isrof qilish degan narsa bor. Avtomatik ravishda energiyam ketadi unga. Biz radioga yangi borgan paytimizda ustozimiz shunaqangi vazifa yuklaganlar. 562 ta so'zli hikoya. 562 ta so'zdan iborat bo'lgan hikoya. Shunaqa vazifa berildiki, shu hikoyani 300 ta so'zga tushir. Tushunasizmi? 300 ta so'zga tushir. 300 ta so'z yozib keldi, o'qidilar, yaxshi. Keyingi hafta 121 ta so'zdan iborat bo'lsin shu hikoya. 121 ta so'z bilan o'sha hikoyadagi ma'no berildi. Ishonasizmi, nechta so'zga tushgan? 27 ta. 2561 bitta so'zli hikoyani 27 ta so'z bilan tushuntirilgan. Yo, 27 ta so'z bilan to'laqonli tushuntirilgan. Yana tushganman. 3 tami 4 ta so'zga tushilgan. Endi u shunchaki nimaga aylangan? Bir iboraga aylanib qolganki, endi uni ana hikoyani o'qigan odam bo'lsa, "Oq, shu hikoya" deydi. Lekin 27 ta so'zda, 27 ta so'z bilan shunaqangi tushuntirganmanki, 561 ta variantni o'qimagan odam ham tushunadigan darajada. Qisqa gapirish. Qisqa gapirish, qisqa gapirish. Qisqa so'zlar bilan yetkaza olish baxt bu yer. Qisqa so'zlar bilan yetkaza olish ham baxt. Tinglovchini bezdirish degan narsa bor-da. Bir xil payt qarang, kasb yuzasidan shunga majbur bo'lib qolaman. Kasbim yuzasidan ko'p gapirib turishga to'g'ri keladi. Masalan, sahnada boshlovchilik qilib tursak, tashvilachi kech qoldi, gapirib turing deydi. O'rtoqlar, gapirib turing deydi. Men mikrofonni o'ziga beraman, gapirib turing siz. Kelgan paytda aytasiz, men chiqamanda, falonchi ham pistonchi yeyib deyman, bo'ldi. Men majbur emasman, u kech qolib kelayotgan, hojatxonaga kirib ketib, ichib ketayotgan uchun men sahnada bemani gapni gapirib turishga majbur emasman. Bugungi boshlovchilikni o'rgatayotgan ustozlar buni gapiryapti, sen majbursan. Yo'q, majbur emas. Bu nimaga o'xshaydi, aytaymi? Darsga tayyor bo'lib kirmagan o'qituvchi kelib o'qitish boshlaydi-ku. Yo bo'lmasa fizikadan dars beradigan o'qituvchi kelib jismon tarbiyadan dars berayotganga o'xshaydi. Xuddi shunga o'xshaydi. Yo'q, hamma ishni egasi qilish kerak, to'g'ri qilish kerak. Yaxshi natija beradigan bo'lib qilish kerak. Chunki xalqlar do'stligi 4200 ta odam har soniyada zavq olishga, har soniyada mazza qilishga haqli. O'shaning uchun bilet olgan. Tushunasizmi?
bu yerda darsda o'tirgan o'quvchini ota-onasi qanchadir million so'm to'layapti. Uni bitta para 90 minut bo'ladimi? 90 minut har minutda o'quvchi nimadir olish kerak. 90 minut har minutda o'quvchi nimadir olish shart. Endi uni o'quvchining o'zining ishi. Uni qabul qilyapti, qilmayaptimi? Bu yerda majburiyat o'qituvchidaki boya aytganimizda o'sha anu nimani adabiyotdan dars beradigan o'qituvchi SATdan dars berish yo'q. U kirib mana o'zi bilgancha cosinus boshlanish nuqtasi sinus sinus boshlanish nuqtasi katangi desa yo'q, unaqa emas. O'sha bugungi mo'ljallangan dars, o'sha dars bo'yicha dars berilishi kerak. Menimcha o'sha 12 dan 5 minut o'tibdi. 1 soat bo'ldi. O'zi bitta parayla 90 minut bo'ladimi? Bugun shanba bo'lganligi uchun ha. Savol mı? Hop. Ana bir şey ortam var ne? Juda ham to'g'ri aytdi. Qachon ketdi bitta virusi bor, ne? Hozircha tez gapirish, tez gapiradi, biz astronomlar tushunmayapmiz, kim aytib gapirib tushunolmayapmiz. Qanaqa tushunishi ispatib chiqish kerakmi? Endi bunaqa odamda har xil gumon bor-da. Bunaqa odamda har xil gumon bor. Bitta gumon, gumon bu. Endi gumon yaxshi emas, shunchaki tashxis deylik, o'zini ko'rsatmoqchi. O'zini ko'rsatmoqchi. Ikkinchi gumon esdan chiqib qoladi. Tez gapirish kerak-da. Keyingi narsa esdan chiqib qoladi. Endi asosiy narsa. Bu yerda sizda bitta ayb bor-da. Har safar shoshma, to'xta. Men kel, to'xta, shoshma, to'xta. Jim bo'l. Gapir. 5 marta ayting. O'yla gapir degan bo'lib qoladi shu bola. U kelib doim gapiravergan, siz bunday qara majbur bo'lib eshitgansiz. U keladi, bemalol yediraveradi o'zinikini. Uni silab o'nglaysizlar. Uni ko'proq billa u bilan vaqt o'tkazadigan odam, ota-onasi, oilasi, yaqin atrofdagi o'rtoqlar to'g'rilaydi. To'g'rilanadi. U keldimi gapirmoqchi emas, o'shani to'xtating. Stop, to'xta. Buni yuziga solish deyiladi. Tushunasizmi? Gapirmoqchi bo'lmasa ham yuziga solish. Chunki har doim shunaqa kelasan. Men gapirmoqchi emas dedim. Gapir, balki gapirarding. Balki gapirarding. Shoshma. Bu qanaqa ovqatni shoshib ovqat yeydigan, chaynamasa yeydiganlar bor-ku. Tarbiyalanadi-ku. To'g'rimi? Tarbiyalanadi-ku. Endi qarang. R'ni ayta olmaydi degan bolani R chiqariladi. R'ni ayta olmaydi degan bolani R chiqariladi. S'ni ayta olmaydi degan bolani S chiqariladi. To'g'rimi? O'rtoqlar, filga velosiped minish o'rgatilyaptimi? Ha? Sirkda filga velosiped minish o'rgatadi. To'g'rimi? To'tini gapirish o'rgatiladi-ku. To'rtta so'z bo'lsa ham, to'tini. Qanaqasi shoshib gapiradi o'rtog'ingizni yo'lga solib bemalol. Qisqa fursat ichida agar siz do'st bo'lsangiz bugundan shu kirishing. Bu bola emasmi bu? Kirishing. Stop deng. To'xta deng. Faqat endi hammani oldida emas. Misol uchun, masalan, bu bolada Durbekda shunaqa holat bordir. Endi hozir Durbek unaqa emas. Ertaga kim ko'r Durbek to'xta demanglar. Bu hammani oldida emas. Siz haqiqiy do'st bo'lsangiz, o'zingizlar o'tirganda to'xta. Durbek hammasi yaxshi, lekin ozgina shoshib gapirasan. Shuni to'g'rilasang anaqa bo'ladi. Endi o'rta menda nima kamchilik bor? Sen manikini to'g'rila. Shunaqangi to'g'rilanadi. Qaranglar. Bitta uslub. O'zimda isbotini topgan bitta zo'r uslub. Men o'sha uslubda bu hozir mavzuyimizga aloqasi yo'q. Bu mavzuyimizga aloqasi yo'q. Men o'sha uslubda sigara chekishni tashlaganman. O'sha uslubda sigara chekishni tashlaganman. Ha? Yo'q. Ancha yil bo'lib qoldi. Lekin ancha yil chakkanman. Qarang, sigara chekishni o'sha uslubda tashlaganman. Bitta juda ilmli odamdan eshitganman. Juda ilmli odamdan eshitganman. Qarang. U ilmli odam Turkiyada edi. Turkiyalik Boqa degan 64 yosh edi. 64 yoshli odam 13 yoshligida sigara chekar ekan. U murattab qori.
Kur'an'ını, 30% Kur'an'ını yodlagan icazaları var. Şu malum bir dünyanın, şu Türkiye'nin malum bir katta katta alimler onu tanıyan onu. Çünkü bir gün dünyaya sigara çekerken. Şurası sigara çekerken. Bir gün peşin namazıge dedi, taharat alırken vakitte, Xudo meni dilimge saldı. Xudo meni dilimge saldı. Demek ki sigara çekişini taşlaşımdı. Şurası sigara çekişini taşlaşımı Xudo dilimge saldı. Bu sal çukurra anlarsa çünkü dikkat bilen tingleydi. Bu özüyle için, sile için min faiz cevap veren faydalı. Fakat fayda. Dikkat, dikkat, iltimas. Ve karayın. Taharat kılıçta aldığım sigara çekken o. Taharat kılıçta aldığım iki de sigara çekken. Şuna kadar derecede kaşandı bugün ki faraz kılıydı. Üç, bir sütkede. Yani ula tundu uygunluk etsem sigara çekiyorken. Ve Türkiye'de sigara çekiş çöğüde avcıda. Kötü kötü ona hallarım. Batmanı çıkarıp sigara çekip oturuyor. Çay, sigara çekip oturuyor. Ve sigara çekiş bizde kararlardık. Ona kadar mıydı ola? Ola arzara sigara çekse bu oldu. Arkadaş olmasak insan iltimas lütfen dedi. Arzara çekin dedi. Bu aile güzel hak getir olsan. Dip koyduk olas. Hatını giyem. Kızı giyem. Ve o adam o şey malum bir bazı Türkler gibi sigara çeker. Onun için yaşı. De. Peşin namazıge taharat olatken vakitte sigara çekken. Kiyin taharat alış, taharat olatken vakitte sigara çekişini taşlaş gereğiyle Xudo diliga soldi. Ve peşin namazıge turgan, 4 rakat sünnet namazı okugan. Okugan da kiyin 4 rakat farz namazını okugandan kiyin dua okugan. 13 yaşlı bir dua okuyor. Karayın, duanın burası çıralıyor gene. Ey Xudo, beni sen yaratken sen. Bütün varlıkını sen yaratken sen. Ama sigaretten sen yaratken sen. Ne demek yaratken sen? Beni sınaş için yaratken sen. Biz gibi hoşçakalın adamlar sınaş için yaratken sen. Ben sana oradan bol değilim de, ben sana oradan utkendirme. Yok ki utmagandir men. Sigaret çekişini taşlaşını beni dilimge saldın sen. Özünge şükür. Taşlaş gereğini dilimge saldın. Ben şimdi 13 yaşım. Sen bana sağlam kol verdin, sağlam ayak verdin, sağlam ciger verdin, sağlam öpke verdin. Hemen sen sağlam verdin. Amanetke verdin. Bunu ertege senin huzurunge ben sağlama barışım kere. Ha? Senin huzurunge sağlama barışım kere bu ciger öpkeler. Ve sigaret çekip rasva kılışım kereymez. Endi o'zing berding, qarang, o'sha nimani ham o'zing berding, sigara chekish tashlash kerakligini o'zing berding. Seni falonchi sifatingga qasam kelyapti endi u odam. Ras shuncha narsani berdingmi? Tashlash kerakligini ham berdingmi? Seni falonchi sifatingga uyat. Endi menga quvvat bermasang. Tushunasizmi? Alloh shunday sifatlari borki, o'sha sifatingga uyat deydi. Hazır mıyım bunu taşlaşım için kuvvet diyeyim sen birersen. Taşlaşım kere dilimge saldıyım mı? Kuvvet diyeyim sen birersen. Şimdi bunu taşlaş için oşa kuvvetini, oşa sabırını, oşa iradını vermesen sanki üyat diyeyim. Bir karışta rasa hunik. Lekin sonra aşın rasa güzel yolu da bu. Jüde çırali üstüde buna soralı yaptı. Ber diyeyim da. Oşa iradını ber. Taşlaş gereği için, taşlaşın kalbimine sakalınca şükür. Şimdi iradını verme, yığıştırayım şunu diyelim. Dikkat. Seni falancı nümenge kasam ki, ben sen özünge tevakkab kılıp, özünge falancı sıfatınge işanıp, irada veri için sıfatınge işanıp, taş edin diyelim. Kireka sünneti oku yaptı. Salam veri yaptı. Üyün ikinci havatı da akası sigaret çeke yaptı. Ve onu dımağa sigaret hidi kele yaptı. Ve o kusa yaptı. Çünkü hepsinden ve o kusa. Bu oldu o sigara çekişini yaşadı. Ve o bu ahli ilim yapar devamında ne mi yaptı? Adamda kusurlar, illetler ko bu miydi? Adamda kusur, illetler ko bu miydi o zaman? Doğrudan doğru şey davrada oturduk adamlara getirdi ki, bana bugün de yaptım,
Bugün bitti illet teşeriyat. Kudadan sonra astaydın teşeriyat. Bitti illet bana. Ne mi illet izbar? Ne mi illet izbar? Mesela gıybet kılaz. Hayretlenmeyle. Kızlığı yakarıp yapırırken. Bugün balla orası da yama avcalı yaptı. Kızla not kötü yaptı. Mesela gıybet kılışı. Düşen bugün taşın. Ve nazarat kılın. Ben ne kadar sigara çekişleme yapma. Ben işe ona nasıl sigara çekmişsin. Ben ne kadar sigara çekişleme yapma. Ya nasıl çekişleme yapma. Sizler çekmişsin. Çünkü gıybet kılış değilik. Ha? Bir hafta nazarat kılın. Hamma kusurlarımdan bugün kurtulamam. Yok yok, kıyın o. O kıyın. Bir hafta siz umuma gıybet kılın. Nazarat kılın. Baş... Ve öz, ne fakat özü gıybet, ortağı gıybet, cim. Gıybet kılış, fakat sizi gıybet kılış izmez. Gıybetini eşitip oturacağım, gıybet o. O şerey o şenge. Cim. Dur be, ne gel? Dur be, yok az burada. Az ben bir, bizi eşitse, hap boladı mı o gıybet? Bol, cim. Boladı bir hafta nazarat kılas. Bir hafta özü nazarat kılas. Gıybet kılmasını ki nazarat kılas. Ve o zaman üç gün torkunlanken sekin badenge singerde bu. Badenge singerde. Bir haftalarda sekin organışka eğlenedi. Gıybet kılmasını ki, gıybet kılışmaz. Yani gıybet kılış organışka eğlenedi koyken ki adlı kılın. Gıybet kılmasını ki organışka eğlenedi. Bir haftadan ki yine bir tasını koşarsınız. Bu yanı koyuyor muyuz? Gıybet kılmasını koyuyor muyuz? Asası urgu kengi. Yalgan yapırmasını ki. Hazırlaşıp hem yalgan yapırmasın. Şunu da nazarat kılasız ki o sizi. Hazırlaşıp hem yalgan yapırmasın ki nazarat kılasız. Lekin ben gıybet koyuyor muyuz? Bunu hem tut. Dip durasız. Bir yılda neç hafta var? Ha? 52 hafta var bir yılda. Her hafta bitirden siz kusur taşlayın taşlayın. Bir yılda farişte gelen bitersiz. Şuna hangi? Vay. Ha. Şimdi orada koşula degen narsalar var. Taşlana degen narsalar var. Koşula degen narsalar var. Mesela 10 aşağıdığı narsalar başlangıcında orada bir tekte koşturasız. Ha? Bir haftada günü geliyip bir tane kitap okuş koşasız. Nazarat kılasız tamam. Oşanda bu aşıda gıybet kılmasızlık var ki bedenge singi boğan bolan. Siz mecburlarsa pul bezine gıybet kılmışsınız. Yok. Mümkünmez deyiz. Mümkünmez. Mana üslup. Mana üslup. Timur Atkhan tanıysalı. Timur Najantan. Zor gap gapir berdi shu bola. Agar shu yaqin kunlarda ko'rgan bo'lsangiz, ozgan, ancha vest tashlagan, ha? Qanday erishdingiz dedim. Yo'q, unaqa sportga urg'u bermagan, dietaga ham unaqa urg'u bermagan. U prosta yetgan narsasini kaloriyasi bilan sarflaydigan kaloriyasini hisob-kitobini joyiga qo'ygan, avtomat ozib ketdim deyapti. Men dieta qilmadim deyapti. Hamma narsa yeyman deyapti. Faqat shunchaki yetgan narsasini o'sha kaloriyasi qanaqa ekanligi va sarflayotgan kaloriyasini balansini joyiga qo'ygan bo'ldi. Men unga savol berdimki, "En Temur vabshe ko'pa bu" dedim. "Qanaqa bu yashashmi bu" dedim. "A biz yetgan narsamizni narxiga e'tibor qilamiz. Yetgan narsamizni hajmiga e'tibor, miqdoriga e'tibor qilamiz. Yetgan narsamiz issiq sovuqligiga e'tibor qilamiz. Yetgan narsamizni olayotgan paytda surov goldizga e'tibor qilamiz. Uni hidlab ko'ramiz, achiganmi, achmaganmi? Endi unga u ko'p emasmi desam, u endi kaloriyani ham hisob kitob qilish. A shunchani hisob kitob qilyapsiz-ku deyapti. Va ozginadan keyin bu avtomatik refleksga aylandi deyapti. O'sha kaloriyasini hisoblash, masalan, osh yeyotgan vaqtda har doim 50 qoshiq yeyotgan bo'lsa, 19 qoshiqda o'sha kaloriyani hisob kitob qilib olganman, tiq miyaga signal bo'ladi, to'xtataman. Oddiy holatda aytmoqchimanki, o'sha Turkiyadagi insonni bizga aytgan fikri va o'zida qo'llab ko'rgan fikri bugun hozir bu mavzuimiz garchi mavzudan tashqari bo'lsa ham o'zingiz hayotingizda qo'llab ko'ring. Ishoning. Bir ikki oylarda shunaqangi zo'r natijaga erishasiz. Endi bunga o'xshagan misollar, bunga o'xshagan keyslar deysizlar shular. Bunga o'xshagan keyslarni targetda ustozlar tomonidan ko'p gapirilgan. O'ylaymanki, o'sha gapirilgan gaplar qatori o'zingizni sinab ko'rsangiz maqsadga muvofiq ish bo'lardi. Xo'p.
Şimdi haz gapi doğru ahangda internetse. Karın ahang oşa internetse. Ahangın Rusçası internetse. Aha. Karın badi asarını, badi asarını ağız çıkarıp okuyun. Badi asarını ağız çıkarıp. Yani badi asarda var da. O yerde tasvir var. O yerde tasvir var. Kuz gelip, aynısı, arka havlusundaki daraklardan tokulgen barklarını süpürüp, Hazan rezgi payet bol geldiği için az yine sağlık edip, üstüge ayısı nimçe kiyval dedi. Ey balam, nimçeyini kiyval dedi. Ha? O yerde kahramanlar var, kahramanlar yaşı var, kahramanlar, misal kahramanlar hakkında, aynısı sal tuğlaçıdan kiyganırdı. Demek tuğlaçıdan kiyganı adam kanakı. Badi asarda, badi asarda. Siz ichingizda o'qsin, maksimum tashqaridagi ovoz chiqarib o'qisangiz bittasi yaxshiki, siz gapirayotgan paytda ohangingizni joyiga qo'yib olasiz. Ohangi yomonlik haqida gapirayotgan paytda kulib gapirmaysiz-ku. Tushunasizmi? U yerda zo'r tasvir bor. Avtomatik ravishda siz masalan, bo'ri kelibdi, seni yeyman debdi. Ha, bolalarga qanaqa aytib beramiz? Mana zo'r yo'li ertak. Masal va ertaklar o'qing. Çünkü biz sanat institutida birinci kursda başta şunaqa hayvonlarga taqlid bor, predmetlerge taqlid bor. Qaysi predmet qanaqa? Siz ko'p ertakni ukalaringiz, jiyanlaringizga ko'p ertak o'qib bering, ovoz chiqarib, internetsiz joyga tushib qoladi. Çünkü xarakter tasvir bor-da u yerda. Xarakter bor. O'sha bitta quyon g'otdimi, unaqa dema, u avtomatik nimalashasiz. Bo'rimi? A dedi. Ayoqmi? A. Bunun neticesi de, bunun neticesi de. Siz bir adı yapıyorken de, internetse ciddi gözler boladı. Şu maşkı bunu. Hop, hürmetli okuçular, hürmetli targettekiler. Şöyle ki Ahmet ve adaşmasın 26. de boladı. Business Marathon, adaşmasın 26. günü boladı. Bu maktabdaki nima var mı? Katlaşadı geldiler. Bu, kimler, kimler var? Ha, bu bola korkuyorum ha. Ben yine isterdim, yine haklardım. Mesela galip buluşuyla. Oysa, ben kütüyeyim mi? Umar'dan. Kendi geografiyeden yaparken bitti bola var. Zor cevap verirken, dostum. Sefer. Bu bolayım zor cevap verirken. Oysa bu seferki business marafı, ne fakat target içindeki, umman, filialler orasındaki. Uzun umman, Özbekistan miqyosida, jahon miqyosida. İlimge alakadar bugün musabakalarda, ilimli adam uzun görsatırken caylarda target okuçları yukarı oranında buluşlarını tüleymen, isteymen. Ve hürmetli ülkelerim, hürmetli singillerim. Şimdi kimdir bunu hızkılar, kimdir bunu hızkımaz? Ben uzunla ötüyetkenini siz ait bir mahçuman, ben üç nefer farzandım, target okuydu. Üç nefer farzandım. Üç nefer farzandım, target okuydu. Bitta bolani o'qitish o'zi emas. Bitta bolani o'zi o'qitish targetda o'zi emas. Nimaga? Chunki bu narx bekorga emas. Bu yerdagi ta'lim sifati, bu yerdagi shart-sharoitdan kelib chiqib bu narx belgilangan. Bitta o'zi o'qiysizmi? Yo bo'lmasa aka-uka opa-singillar bilan birga ko'pchilik bo'lib o'qiysizmi? Qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar sizlarga bugungi uchrashuvimizning oxiriga aytmoqchi bo'lgan gapim. Bu pul men ota-onaga gapirmayman, sizlarga gapirayapman. Ota-onalarga boshqacharoq gap, sizlarga. Bu pul qarz bu. Tushundinglar, bu pul qarz bu. Mana shunday qabul qilinglar. Bu pul qarz. O'zbekiston Respublikasida tekin ta'lim turgan paytda bolam endi u tekin ta'limda bitta sinfda o'quvchilar soni ko'pligi va hokazo sabab bolam odam bo'lsin, zo'r odam bo'lsin, ilmli odam bo'lsin deb o'sha anta masalan kimmidir oilasida to'y qilmoqchi bo'lgan pulidan asrab, men xabarim bor, eshitganman, targetda ma'lum bir o'quvchilar otasi mashinasini sotib olib, pulini to'latib o'qitadi. Balki kimdadir shunaqadir. Kimmidir otasi uchun bitta abet pulidir, ha? Hammada har xil. Qanday bo'lishda qat'iy nazar buni qarz deb qabul qilinglar. Buni qarz deb qabul qilinglar. Ana zamonaviy investitsiya kiritayapti otam menga bunga majbur. Yo'q. Qarang, chet elcha fikrlash zo'r.
chet elcha fikrlash zo'r. Masalan, amerikaliklarga o'xshab, amerikalik bolalarga o'xshab, angliyalik bolalarga o'xshab fikrlagin, bir narsa, inglizcha fikrlagin degan gaplar, lekin shunaqangi joylar borki, sizlar toza o'zbekcha fikrlashga fikrlasangiz yaxshi bo'ladi va fikrlashga majbursizlar. Otam majbur bunga degan narsani miyingizdan chiqarib yuboringlar, iltimos, ukalarim, singillarim. Otam o'zini o'ylab qilyapti degan narsani chiqarib, otanglar sizlarni o'ylabmas. Ularni hali umumiy hisobda, ularni sizlar bilan yashaydigan umri qancha qoldi, Xudo biladi. Sizlarning umringizdan oxirigacha umringizlar qancha qoldi, o'rta hisobda. Masalan, otalar 20 yil umr qolgan bo'lsa, sizlarning oldingizda hech bo'lmaganda o'rta hisobda bir 50 yil umringizlar bor, to'g'rimi? 50 yil umringizlarda zo'r yashashingiz uchun bitkilayotgan pul. Endi maksimum harakat qilinglar, otanglarni mana qolgan, onanglarni qolgan 20 yil, 15 yildan 20 yil oralig'i umri davomida u qarzi shunday uzinglarki, albatta to'g'ridan to'g'ri pul bilan emas. Xulq bilan, sharaf bilan. Xulq bilan, sharaf bilan. Shunday sharaf beringlarki, bu maktabni obro'si qanday bo'lishi nafaqat 100%, 1000% sizlarga bog'liq. 1000% sizlarga bog'liq. Ish bo'ldi, yo, bitta ish bo'ldi yaqinda. Bitta ish bo'ldi, tinchlikda, ha? Qarang, shuncha harakatda, mana sizlar shuncha zo'r o'qiyapsizlar, ha? Tinchlikdagi bolalar ham shunaqa zo'r, hamma filialdagi bolalar zo'r o'qiyapti. Bekzod Jalil tunmasda harakat, ishonasizmi? Bekzodimdan biz har ikki kunga telefonlashamiz. Nima qilamiz? Sizga o'xshagan yana nechta qo'pol qilib aytgan vallomatni bolasi o'tiribdi. Ana o'qituvchining aybi yo'q. O'qituvchi ham har xil nimada keladi, sharoitda keladi, har xil kayfiyatda keladi. Tushunasizmi? O'qituvchini ham sizlarga o'xshagan bolalari bor. O'qituvchini ham sizlarga o'xshagan bolalari haqida xuddi sizni ota-onangiz qayg'urayotgandek qayg'urishga majbur, balki ko'proqdir. Shuning uchun maksimum harakat qiling qadrlashga. Ustozni qadrlamasiz, ishoning. Ming zo'r o'qing, dunyo qarasiz, bomba bo'lsin, lekin ustozingizni qadrlamasiz, bu mana o'zbekcha fikrlash. Bu mana o'zbekcha fikrlash. Agar ustozingizni qadrlamas ekansiz, IELTS 19000 bo'lmaydimi? SAT 40000 olmaysizmi? Ustozingizni norozi qildingiz, bir tiyin hammasi. Kosangiz oqarmaydi. Sizlarga iltimos, men bu nimadan juda umidlar katta. Xudo xolasa sizlarni mana shu davrada o'tirgan yigit qizlarni men xohlayman, istayman bitiruv kechasida ishtirok etishini. O'tgan yili bitirganlar bitiruv kechasida ishtirok etdimi? Bitta odam chiqdilarda, bitta otaxon chiqdilar. Otaxon chiqib, gap mana bitta gapiray dedilar, orqada o'tirdilar. Hamma medal. Chiqib gapirayotir o'tirgan ko'pchilik tezroq bo'lsa-chi, tugatsa-chi degan gaplar bo'ldi hozir gaplarga o'xshagan. Sabrsizmizda eshita olmaymiz. Va otaxon gapini 5-chi daqiqasida bitta gap gapirdilar. Men birinchi prezidentimiz davrlarida irrigatsiya sohasida qilgan ishlarim uchun 2011 yilda O'zbekiston qahramoni bo'lganman dedilar. Atmosfera bor-ku. 180 gradusga o'zgardi. Men o'sha otaxonning gapidan targetga nisbatan meni fikrim o'zgardi. Qanaqa fikrim o'zgardi? O, yaxshi edi. Minchondan tepaga o'sdi. Nimaga? Targetni bugun O'zbekiston qahramonini navarasi bitiryapti. O'zbekiston qahramonining navarasi targetni bitirdi o'tgan yil. Va uni navarasi qaysidir Amerikadagi qaysidir bitta nufuzli universitetga 100% grantni kirdi. Ana Kanadadagi bola emas, Kanadaga ketgan bola emas. Va u bola ham nimada, nima deydi? Zavq, mazza. Xudo xolasa sizlarni ham bitiruv kechalarida shunday tabriklashdan nasib qilsinki, o'sha paytda mana shu kunni 19 oktyabr 2024 yilda eslaylik. Hammalarga omad, zafar. Biz doim sizlar bilanmiz. Rahmat. Bizlarimizda eng zo'r trening bo'ldi. Shu o'rinda bizga ham kichkinagina bir sovg'amiz bor. Rahmat. Tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat. Rahmat.